Assalomu alaykum, kunning muhim voqea hodisalari tafsilotini Toshkent 24 informatsion dasturi e'tiboringizga taqdim etadi. Bugun dasturimizda Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov jarayonlarining yoritilishida ishtirok etuvchi ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'quv treninglari o'tkazildi. Toshkent shahar hokimligida kam ta'minlangan oilalar farzandlari hamda mehribonlik uylari tarbiyalanuvchilari uchun xayriya aksiyasi tashkil etildi. Toshkent telekanali ijodkorlari Yangiyo'l shahri aholisi bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Yunusobod tumanidagi 122 umumiy o'rta ta'lim maktabida Konstitutsiya adolat qomusidir mavzusida targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi. 2019 yilning 30-noyabr kuni Toshkent shahrida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-chi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda hukumat a'zolari, vazirliklar va idoralar rahbarlari, mamlakatimiz va xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Majlisni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi olib bordi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati 24-chi yalpi majlisi kun tartibidan 19-ta masala o'rin oldi. Senatorlar ishni 2020 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini muhokama qilishdan boshladilar. Majlisda Moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov ma'ruza qildi. Joriy yil yakunlariga ko'ra davlat byudjeti daromadlari 112 trillion 600 milliard so'mlar. Yoki o'tgan yilga nisbatan 42% ko'payishi kutilmoqda. 2018-2019 yilda byudjet daromadlarining ko'payishi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning ko'rsatmalari asosida muvaffaqiyatli o'tkazilayotgan soliq islohotlarining va daromadlar sohasida mahalliy hokimiyatlarning vakolatlarini kengaytirish natijasi desak to'g'ri bo'ladi. Agar misol keltiradigan bo'lsak, 2016 yil narxlarida agar taqqoslaydigan bo'lsak, daromadlar 19 yilda real hajmlarda 16 yilga nisbatan 47% oshayotganligini ko'ramiz. Vaholanki, yalpi ichki mahsulotning real hajmi shu muddat davomida 16% ko'paygan. Uning so'zlariga ko'ra, 2020 yilda mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti 5.5%, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish 6.5%, qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish 4%, kapital qo'yilmalar hajmi kamida 10%, chakana savdo aylanmasi 5.6%, xizmat ko'rsatish hajmi 5.7% o'sishi prognoz qilindi. Shundan so'ng parlament a'zolari byudjet jarayoni takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunni ko'rib chiqdilar. Qonunning maqsadi byudjet ma'lumotlari ochiqligi va shaffofligini yanada oshirish, byudjet mablag'lari shakllanishi va sarflanishi ustidan parlament va jamoatchilik nazoratini kuchaytirishdan iborat. Mazkur qonun 5 bob va 28 moddadan iborat. Qonunda hududiy byudjet mablag'larini taqsimlovchilar hamda umumiy fiksal balanslar alohida moddalarda qayd etilib, ularni batafsil ta'rifi berilgan. Shuningdek, 2020 yilning byudjeti jarayoni ishtirokchilari etib belgilangan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis palatalari, Vazirlar Mahkamasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, Xalq deputatlari viloyatlari va Toshkent shahar tumanlar va shaharlar kengashlarining byudjet taqsimoti bo'yicha vakolatlarining o'ziga xos xususiyatlari qonunda belgilanmoqda. Qonun bilan joriy etilayotgan o'zgarish, ya'ni mahalliy byudjet xarajatlari tegishligi bo'yicha xalq deputatlari mahalliy kengashlari tomonidan tasdiqlanishi, ularga berilayotgan vakolatlar samaradorligi va maqsadliligini ta'minlashda muhim rol o'ynaydi va albatta mahalliy hokimliklarning byudjet soliq siyosatidagi mustaqilligini oshiradi. Shuningdek, majlisda mehnatga haq to'lash, pensiyalar va boshqa to'lovlar miqdorini aniqlash tartibi takomillashtirilganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni muhokama qilindi. Bundan ko'zlangan maqsad asosan inson manfaatlari, ya'ni o'sha xalqimizning, o'sha fuqarolarimizning, aholimizning ish haqlarini hamda pensiyalarini to'lashni xolislik hamda shaffoflikni amalga oshirish nazarda tutilgan. Endi oldingi qonunlarimizda eng kam ish haqi 223 ming hisoblangan bo'lsa, endi bugungi kunda eng kam ish haqi emas, o'sha mehnatga ish haqi to'lashning bazaviy miqdori deb belgilanadi. Bundan o'sha xalqimizning bugungi kunda mehnat qilayotgan hamda o'zining kelajagini ta'minlash uchun biron bir tashkilotda faoliyat ko'rsatayotganlarning mehnatiga qarab, ularning ko'rsatgan faoliyat
faoliyatiga qarab ham nafaqalari hisoblanadi hamda pensiyalari o'sha ish haqlari hisoblab chiqiladi. Bugungi kunda mehnatga haq to'lashning bazaviy miqdori 634 399 so'm qilib belgilanyapti. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-yalpi majlisi o'z ishini yakunladi. Xalqaro matbuot markazida Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov jarayonlarining yoritilishida ishtirok etuvchi ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'quv treninglari o'tkazildi. Unda xorijiy ekspertlar mahalliy jurnalistlarga saylov vaqtida qo'l keladigan zarur tavsiyalarni berib o'tdilar. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Markaziy saylov komissiyasining xalqaro matbuot markazida jurnalistlar uchun navbatdagi trening bo'lib o'tdi. Unga yetakchi nemis ekspertlardan biri Germaniya Federativ Respublikasining mahalliy telekompaniyalar assotsiatsiyasi prezidenti Rene Falkner boshchilik qildi. Master-klass davomida jurnalistlar siyosatchilardan nimani kutishmoqda? Siyosatchilar ommaviy axborot vositalari bilan qanday ishlashi kerak? Siyosiy press release u qanday yoziladi va saylov jarayonlarini yoritishda nimalarga e'tibor berish kerak kabi masalalar joy oldi. Seminar davomida biz talk-show formatidagi dasturlarning ushbu jarayonni yoritishdagi roli, turli formatlar va televizion yechimlar haqida gaplashdik. Men yosh jurnalistlar bilan saylov va saylovoldi jarayonlari yuzasidan mashg'ulotlar olib borishimdan xursandman. O'zbek hamkasblarim bilan yagona maqsadimiz saylov mavzusiga oid sifatli media mahsulot tayyorlash, to'liq radio axborotlar berishdan iborat. Seminar ishtirokchilari asosan yoshlar va bu meni yanada ilhomlantiradi. Men O'zbekistonda bo'lgan vaqtimda jurnalistlaringiz mahorati yildan yilga ortib borayotganini guvohi bo'lyapman. Qizg'in muhokamalarga sabab bo'layotgan bunday seminar treninglar jurnalistlar savodxonligini oshiribgina qolmay, xalqaro tajribani o'zlashtirishga ham yordam bermoqda. O'tib borayotgan har bir kun bizni yurtimiz siyosiy ijtimoiy hayotidagi muhim sana. Saylovlar sari tobora yaqinlashtirmoqda. Ayni vaqtda siyosiy partiyalar liderlari joylarda o'zlarining tashviqot tadbirlarini olib bormoqdalar. Tuman kengashligiga o'z nomzodimni qo'yganman. Dasturimda avvalambor birinchi navbatda ayollar masalasi, ayollarga ijtimoiy jihatdan yordam berish, uyda o'tirib qolgan ayollarni ish bilan ta'minlash, ularning haq-huquqlarini himoya qilish, bola parvarishida, erkaklar bilan teng huquqli, gender tenglik bo'lishida ularni har tomonlama yonida ko'makchi bo'lish meni programmamning asosiy mezonlaridan biri. Shuning uchun men xohlardimki O'zbekistonimizda kelajakda bironta ayol qolmasin, e'tiborsiz qolmasin. Shunday bir shiorimiz bor. Millatni qanaqaligini bilmoqchi bo'lsang, unga ayolga bo'lgan hurmatidan bilsa bo'ladi. Shuning uchun men har bir ayolimiz kelajakda yaxshi yashash tarafdoriman. Saylovoldi dasturimiz avvalo o'sha sog'liqni saqlash bo'yicha, sud huquq bo'yicha, oliy ta'lim bo'yicha bir nechta vazifalarni oldimizga belgilab olganmiz. Birinchidan, sog'liqni saqlash bo'yicha nimalarni qilmoqchimiz? Avvalo, aqlli tibbiyotni joriy qilmoqchimiz. Ikkinchisi, sud huquq tizimida nimalarni ilgari surmoqdamiz? Avvalo, sudlarni birlashtirishimiz, fuqarolarni qonuniy himoya qilishni ham asosiy maqsad deb biladi. Oliy ta'lim bo'yicha biz saylovoldi dasturimizda asosiy maqsadimiz o'sha oliy ta'limda kvotasiz qabulni joriy qilmoqchimiz. Bunda o'sha oliy ta'limni xohlagan yoshlarimiz o'zlari xohlagan oliy o'quv yurtiga hujjat topshirib, agar imkoniyati yetsa, shartnoma asosida bemalol o'qish imkoniyatini yuzaga kelishga olib keladi. Bu birdaniga bo'ladigan, 1 yil, 2 yilda bo'ladigan narsa emas albatta. Bu bosqichma-bosqich amalga oshirilayotgan jarayon. Men asosiy maqsadim mahallani tinchligini saqlash, oilaviy muammolarni hal qilishga yordam berish. Oilaning asosiy 5ta 6ta funksiyasi bor. Oilani birinchi jihatdan iqtisodiy ta'minlash, demak oilani demografik ta'minlash, demak oila o'zidan keyin nasl qoldirish kerak. Bugungi kunda oliy ta'lim muassasasida kvotalarni oshirish, o'zingiz biling 1 million hujjatdan atigi 100 mingga kiribdi. 900 ming o'qishni xohlayman degan qayoqda yuribdi. Nima uchun uni hech kim qayg'urmaydi? To'g'ri, men masalan ularni o'qishga kirgizib qo'ymayman, lekin men yozishni, chizishni bilaman. Kerakli o'rinlarda, kerakli o'sha deputatskiy zaproslarni berib, kimga qanday murojaat etish yo'l-yo'rig'ini bilaman va sizga ham xuddi shu yo'l bilan yordam berishim mumkin bo'ladi. O'zining dasturimga avvalambor ta'lim sohasidagi islohotlarni yana ham rivojlantirish, takomillashtirish masalalarini qo'yganman. Maktab o'quvchilari, ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarini bepul nonushtalarini tashkil qilish. Xalq demokratik partiyasining asosiy maqsadi bu ijtimoiy demokratik davlat qurishdan iborat. Maqsadimiz bu aholining kam ta'minlangan qatlamini
moddiy va ma'naviy, ijtimoiy qo'llab-quvvatlashdan iborat bo'ladi. Bugungi kunda studentlarimiz va o'quvchilarimizni shahar transportidan bepul foydalanishini tashkil qilish niyatimiz bor. O'ylaymanki, saylangan xalq deputatlari xalqning ishonchini oqlaydi. Chunki deputat bu davlat va xalqning o'rtasidagi ko'prik hisoblanadi. Bepul tibbiy xizmat ko'rsatishni kafolatlangan qonunlarni hayotga tatbiq etmoqchiman. Bepul xizmat ko'rsatish borgan sari qisqarib bormoqda. Imtiyozli orderlarni o'zi egalariga berilyaptimi, shuni nazorat qilmoqchiman men. Muhtoj insonlarga berilishini tarafdoraman men. Har kvartalda shu hududdagi nuroniylar va mutaxassis tavsiyasiga muhtojlarni professor va oliy toifali shifokorlari ko'riklarimga kerak bo'lsa joylarda tashkil etaman. 2018 yilgacha barcha hududlarda toza ichimlik suvi bilan ta'minlanish reja qilingan edi, lekin bu ish bermadi. Ichayotgan suvimiz ana xlorli mazasi keladi, to'g'rimi noto'g'ri? Hozir nima mazasi keladi? O'sha xlorli ham azimagan xlorli ham miqdorini bilib solishmayapti. Buni ham nazoratga olmoqchiman. Toshkent telekanali ijodkorlari Yangiyo'l shahri aholisi bilan ochiq muloqot o'tkazdi. Hokimlik vakillari hamda shahar mutasaddi rahbarlari hamkorligida bo'lib o'tgan uchrashuvda fuqarolarni qiynab kelayotgan ko'plab masala va muammolari o'rganildi. Batafsil Bunyodbek Husinov tanishtiradi. Uchrashuvda Toshkent telekanali xatlari bilan ishlash bo'limi va ijodiy xodimlari, Toshkent viloyati Yangiyo'l shahar hokimi hamda aholi ishtirok etdi. Dastavval Yangiyo'l shahar hokimi so'zga chiqib, aholini fuqarolar murojaatlari bilan ishlash, tadbirkorlikni boshlash va rivojlantirishga berilayotgan e'tibor hamda shahardagi boshqa islohotlar bilan tanishtirdi. Toshkent telekanali muharririyati xodimlari esa fuqarolar bilan ishlovchi ko'rsatuvlar, ularga murojaat qilish tartibi haqida tushuntirish berishdi. Telekanal ijodkorlari tomonidan tayyorlanayotgan dasturlar haqida aholining fikri hamda takliflari eshitildi. Bu kabi uchrashuvlar ommaviy axborot vositalarining xalq bilan yana bir karra yaqin bo'lishiga va aholining tomoshabin sifatidagi fikrini o'rganishga yordam beradi. Zero har bir ommaviy axborot vositasi xalq hayotini real aks ettiruvchi ko'zgu bo'lishi lozim. Joriy yilning 17-18 avgust kunlari poytaxtimizda o'tkazilgan umxalq xayriya hasharidan mahalla xayriya jamoat fondi Toshkent shahar bo'limiga tushgan mablag'lar hisobidan oliy ta'lim muassasalarida tahsil oluvchi mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining 12 nafariga o'quv shartnoma to'lovlarini to'lab berish rejalashtirilgan edi. Toshkent shahar hokimligida ushbu talabalarga sertifikat topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Yoshlarning intellektual va ijodiy salohiyatini mustahkamlash, ularning ta'lim olishi uchun yanada keng imkoniyatlar yaratish, oliy ma'lumot olayotgan fuqarolarni ijtimoiy muhofaza qilishni kuchaytirish davlatimiz dasturining asosiy maqsadidir. Toshkent shahar hokimligida bo'lib o'tgan tadbir ham ushbu mavzuga qaratilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Unda mahalla xayriya jamoat fondi Toshkent shahar bo'limi boshqarmasi tomonidan respublikadagi oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan kam ta'minlangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj talaba yoshlarning 12 nafariga shartnoma to'lovlarini to'lab berish bo'yicha sertifikatlar topshirildi. To'lovlar joriy yilning 17-18 avgust kunlari o'tkazilgan umumxalq xayriya hasharidan tushgan mablag'lar hisobidan amalga oshirildi. Ushbu to'lov sertifikatlari orqali talabalarga 60 million so'mdan ortiq shartnoma to'lovlarini to'lab berish kafolatlanadi. 3 yildan beri o'sha mahalla xayriya jamg'armasi bizga shu to'lov kontraktimizni to'lab berishyapti. Bundan biz juda ham xursandmiz. Vaqtida o'z vaqtida to'lab yordam berayotganlarga xursandmiz. Kelajakda shu paxta sanoati bo'yicha o'zimizni hissamiz, katta hissamiz qo'shamiz degan umiddamiz. Ijtimoiy himoyaga muhtoj talaba yoshlarning moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlashga qaratilgan bu kabi xayrli ishlar bilimli, tashabbuskor, shijoatli yoshlarni tarbiyalashga xizmat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish instituti tomonidan Yunusobod tumanida joylashgan 122 umumiy o'rta ta'lim maktabida Konstitutsiya adolat qomusidir mavzuida tadbir o'tkazildi. Bu haqda hozirgi lavhamizda tanishasiz. Umumta'lim maktabida Konstitutsiya adolat qomusi mavzusida o'tkazilgan tadbirda ichki ishlar organlari xodimlari o'quvchilarga konstitutsiya moddalaridan savol berib, ularning huquqiy sohadagi bilimlarini sinashdi. Bosh qomusimizda keltirilgan huquq va majburiyatlar uning amaldagi ijrosi yoshlar bilan muhokama qilindi. O'quvchilarimiz hozir ikkiga bo'linib, viktorina o'tkazishyapti. Ya'ni ikkita komanda qildik ularni va ularga maxsus savollar tayyorlab kelishgan ekan. Bizga kelgan mehmonlarimiz, ana o'shirlar o'zligisi bolalarimizning bilimni
tekshirish maqsadida qanaqadir bolalarimizni konstitutsiyani qanday o'rganayotganligi haqidagi tushunchalarini bilish maqsadida viktorina tarzida o'tkazyapmiz. Huquq darslarimiz maktabda 1 soat. 1 soatlik kamlik qilyapti qanaqadir o'rganishimizga ham. Lekin hozir bu yerda ham huquqiy, ham amaliyotda qo'llanilyapti. Bolalarimiz qiziqish bilan unda qatnashish harakat qilishyapti o'rganishga konstitutsiyamizda. Tadbir so'ngida maktab o'quvchilari tomonidan konstitutsiya mavzusida tayyorlangan viktorinali chiqishlar yig'ilganlarga namoyish etildi. Belarusiyaning Minsk shahrida yoshlar, o'smirlar va kattalar o'rtasida taekvondoning ITF turi bo'yicha 6-chi jahon kubogi bo'lib o'tdi. Futbol bo'yicha Italiya chempionatida navbatdagi tur o'yinlari o'tkazildi. Belarusning Minsk shahrida yoshlar, o'smirlar hamda kattalar o'rtasida taekvondoning ITF turi bo'yicha jahon kubogi bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqada Laz Hasanov boshchiligidagi O'zbekiston terma jamoasining asosiy tarkib sportchilari ham ishtirok etdi. Yakuniy natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, sportchilarimiz 15 ta oltin, 10 ta kumush hamda 22 ta bronza medallarni qo'lga kiritgan holda umumjamoa hisobida birinchi o'rindan joy olishdi. Sportchilarimizdan Behruz Saidov, Yevgeniy Kim, Sevinch Sharipov, Bahodir Bahodirov, Durdona Sattorov hamda Timur Raufovlar barcha raqiblarini mag'lub etgan holda shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy olishdi. Bizda hozircha shunday xabarlar, mamlakatimiz va dunyodagi eng muhim yangiliklar, voqea-hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borish imkoniga egasiz. Biz esa siz bilan xayrlashamiz. Yana efirda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.